Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana barcha turdagi kichik va dom eshiklar. Kimgaki shu eshiklar kerak bo'lsa, yasab o'rnatib berishimiz mumkin. Ishlar sifatli, bexijolat. Ular o'yga orqa taraf qatish, kichkina bir qanotli, bir yarim qanotli eshiklar, kottejga, domga kerak bo'lsa, kichkina eshiklarcha yasab berishimiz mumkin. Barcha turdagi eshiklardan yasab beramiz. Kimniki yo'qsa zakaz qilishingiz mumkin. Shu numarlarga telefon qilasizlar va Telegram, Imo bor. Boshqa ma'lumotlarni shu orqali beraveramiz. Pullari juda arzon va sifatli, qulay. Narx-navolariga kelsak, har xil 500 ming so'mdan boshlab 2 million, 2 milliongacha, o'rtanchalari 800 ming, 1 million, 1 million 200, 1.5 million shunaqa. Bular ham juda chiroyli, gulli eshiklar bular. 3 million, 2 million, 3 million atrofida mashinalar. Juda ham chiroyli chiqqan. Toshkent, Samarqand, Buxoro, Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qon shaharlarga obro o'rnatib berishimiz ham mumkin. Barcha shaharlarga dastavkalar bor. Bular dom ishi, mashinada domga o'rnatilgan eshiklar. Bular xonadonga kichkina eshiklar. Mashinalar dom eshiklar bilan bir qanotli 90-ga 2 metr. Mashinalar ham dom eshigi juda ham chiroyli chiqqan, leslari qalin, bular qo'l mehnat. Bu eshikni orqa taraf afshukasi. Bular domga moslangan 90-ga 2 metr. Mashinalar 1 million 200 ming, 1 million shunaqa. Bular ham shunaqa 800 ming, 1.5 million atrofida. Juda ham chiroyli chiqqan. Kimga kerak bo'lsa zakaz qilsangiz yasab beramiz.